Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 35 yilligi bayrami munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyida Tilda yashar millat ruhi nomli tadbir tashkil etildi. Tadbirda söz olganlar tomonidan matonatli xalqimiz har qanday zulm va zo'ravonliklarga qaramasdan o'z ona tili va milliy g'ururini saqlab qolib, qanchalik og'ir bo'lmasin, uni rivojlantirib, bugungi avlodlarga bezavol yetkazib berganligi ta'kidlandi. Shundan so'ng akademik litseyning faol o'quvchi yoshlari tomonidan ona tilimizda madh etuvchi she'r va qo'shiqlar aytilib, turli sahna ko'rinishlari ham namoyish etildi. Har bir inson uchun vatani, ota-onasi, oilasi qanchalik muqaddas bo'lsa, ona tili ham shunchalik azizdir. Hattoki go'dak ham dunyoni ona allasi, ona tili orqali anglaydi. Shuning uchun doim til, millat, vatan tushunchalari yonma-yon yuradi. Tilsiz jamiyat rivojlanmaydi, taraqqiy topmaydi. Ona tili millat ruhi, or-nomusi hisoblanadi. Dar haqiqat dunyo xalqlari va millatlarining madaniy o'zagi va asosiy muloqot manbai bu ularning milliy tili hisoblanadi. Shunday ekan har bir tilning saqlanishi hamda yosh avlodga yetkazilishi xalq taraqqiyoti va uning kelajagini belgilaydi. Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyida o'tkazilgan bayram tadbiri ham ayni shu ezgu maqsadga xizmat qilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. So'nggi yillarda davlatimiz tomonidan dinga berilayotgan erkinliklar hamda fuqarolarga yaratilayotgan imkoniyatlarga qaramasdan fuqarolar o'z boshimchalik bilan turli noqonuniy xatti-harakatlarni sodir etib, yashash xonadonlarida hech qanday diniy bilimga ega bo'lmagan holda va gigiyenik sharoitlar bo'lmagan joylarda, hatto jismoniy va ruhiy tazyiqlar o'tkazgan holda moddiy manfaat evaziga diniy ta'lim berayotganliklari hamon aniqlanmoqda. Dini ta'lim olayotgan voyaga yetmaganlar esa maktablarga bormasdan faqatgina bir tomonlama dini ta'lim olishlari natijasida dini radikallashayotganliklari va kelgusida ular hozirda janglar bo'layotgan va beqaror vaziyat hukm surayotgan hududlarga borishlikni niyat qilayotganliklari ham ayni bor haqiqatdir. Hozirgi vaqtda aniqlayotgan terrorizm va dini ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etayotganlarning asosiy qismi yoshlik jog'larida hujra sharoitida bir tomonlama ta'lim olganlar ekanligi tashvishli holatdir. Misol uchun Andijon shahar Qalamdarxona mahalla fuqarolar yig'ini Baynalminal ko'chasi 116-uyda yashovchi 1977-yilda Andijon shahrida tug'ilgan, hech qayerda foydali mehnat bilan shug'ullanmaydigan Axunjanov Mo'minjon Qobiljonovich pul topish maqsadida o'zining yashash xonadonida 2024-yilning iyun oyidan buyon moddiy manfaat evaziga 11 nafar voyaga yetmaganlarga hujra sharoitida noqonuniy diniy saboq berib kelganligi aniqlanib, unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 241-moddasiga asosan jinoyat ishlari bo'yicha Andijon shahar sudi tomonidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Bundan tashqari holatda aniqlangan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. 25-oktyabr Ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayrami hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar organlari tashkil etilganligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi sahn maydonida tantanali bayram tadbiri o'tkazildi. Bo'lib o'tgan marosimda viloyat sektor rahbarlari, viloyat Ichki ishlar organlarining rahbar va xodimlari, tizimda uzoq yillar mehnat qilib, hozirda nafaqa gashtini surayotgan faxriylar hamda xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlar ning oila a'zolari ishtirok etdi. Tadbir avvalida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayubxon Rahmatullayev tomonidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning 25-oktyabr Ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayrami munosabati bilan soha xodimlari hamda faxriylariga yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshittirilib, yurtimiz tinchlik osoyishtaligini ta'minlashga o'z hayotini bag'ishlab kelayotgan xodimlar va muhtaram faxriylar samimiy muborakbod etildi. Shuningdek, tadbirda Andijon viloyati hokimi Shukratbek Abdurahmonov hamda huquq-tartibot organlari rahbarlari ham so'z olishib, jamiyatimizda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash yo'lida zahmatli xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga mustahkam sog'lik va yangi muvaffaqiyatlar tilandi. Shuni faxr bilan ta'kidlab o'tish lozimki, Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan bir guruh xodimlar hamda faxriylar idoraviy ko'krak nishonlari,
İçki işler vazirinin fahri yolluqları, istelik kol soğutları, hamda pul mükafatları bilan taqdirlangan bo'lsalar, 25 nafar içki işler orgüleri xodimlariga ipoteka krediti asosida turar joy sotib olish uchun 25% miqdorda dastlabki badal pullari ham ajratildi. Ushbu mukofotlar boshqarma boshlig'i hamda sektor rahbarlari tomonidan tantanali ravishda o'z egalariga topshirildi. Shu bilan birgalikda Andijon viloyati huquq-tartibot organlari bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yib, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash hamda fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishda alohida namuna ko'rsatib kelayotgan bir guruh rahbar va xodimlar ham esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bundan tashqari bayram tadbiriga taklif etilgan ichki ishlar organlarining faxriy xodimlariga hamda xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolariga ham esdalik sovg'alari topshirildi. Tantanali marosimdan so'ng barcha guruhlar orkestr ijrosidagi musiqa sadolari ostida tantanali saf yurishidan o'tdilar. Tadbir yakunida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, faxriylar hamda xizmat burchini ado etish vaqtida qahramonlarcha halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari ishtirokida boshqarma hovlisidagi xotira maydoniga gulchambar qo'yish marosimi ham bo'lib o'tdi. Shu fursatdan foydalanib o'z oromidan, tinchidan, kerak bo'lsa o'z jonidan ham kechib, yurtimizdagi tinchlik va osoyishtalikni saqlab kelayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining zahmatli mehnatlarini yana bir bor e'tirof etgan holda respublikamizning barcha hududlarida xizmat olib borayotgan xodimlarni bugungi kasb bayrami bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi nomidan samimiy tabriklaymiz. İçki İşler Vazirinin İçki İşler Orgüleri Manevi Marifi Hizmeti faaliyetini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 400-cü sonli buyruğu talablari asosida bugün 26 oktyabr günü Andijon viloyati İçki İşler Boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi tashkil etildi. Dastlab Andijon Davlat Universiteti O'zbek Adabiyotshunoslik kafedrasi mudiri, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Zokirjon Mamajonov tomonidan xalqqa xizmat qilish sharafli burch mavzusida ma'ruza qilindi. Unda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining va hukumatning qator farmon va qarorlari ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirishga, el qadri va tashvishi bilan yashashga, xizmat qilishga yaratilganligi, bugungi kunda osoyishtalik posbonlarining fuqarolar, jamoat tashkilotlari hamda keng jamoatchilik bilan yaqin hamkorlikda, o'zaro ishonch va hamjihatlik ruhida ish tashkil etayotganliklari esa tinchlik osoyishtalikni yanada mustahkamlashga xizmat qilayotganligi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma yuridik ta'minlash guruhi katta yurisconsulti Mayor Saydulla Xo'ja Nazirov tomonidan qonunchiligimizdagi so'nggi yangiliklar hamda qonun buzilishi, uning kelib chiqish sabablari va bunga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish to'g'risida xodimlarga atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar o'rtasida qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlillar asosida muhokama qilinib, ushbu kamchiliklardan har bir rahbar va xodimlar xulosa chiqargan holda xizmat tashkil etishlari shart ekanligi bo'yicha aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlili ko'rsatuvi namoyish etildi. İçki işler organları kinologiya bo'linmalarining moddiy texnik bazasını mustahkamlash va xodimlarni moddiy rag'batlantirish, shuningdek aholiga pulli xizmatlar ko'rsatishni huquqiy tartibga solish hamda sohaga doir qonunchilik hujjatlarini o'zaro muvofiqlashtirish maqsadida 2023 yil 31 avgust kuni Vazirlar Mahkamasining İçki işler organlarining kinologiya xizmatlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2019 yil 9 sentyabrdagi 750 son qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 432 son qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, ichki ishlar organlarining kinologiya bo'limlarida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli itlarni umumiy bo'ysunuvchanlik va himoya qorovul ko'rikmalariga tayyorlash bo'yicha pulli xizmatlar ko'rsatish tizimi yo'lga qo'yildi. Endilikda siz ushbu xizmat orqali o'zingizga tegishli bo'lgan itlarni bo'ysunuvchanlik va himoya qorovul ko'rikmalariga tayyorlash uchun ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlari 33 999 02 45 55 202 02 47.
Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.